yangrab turibdi. Ular o'z suyuklilarini olqishlash uchun maydonga tribunaga kelishgan. Ikkinchi bo'limni Qo'qon futbolchilari boshlab berishadi va aynan mehmonlardan jamoalar tarkibini eslatib o'tsak maqsadga muvofiq bo'lardi. 12-chi raqamda Aziz Ashurov, 23-chi raqamda Aleksandr Mirziyakov, 97-chi raqamda Oybek Rustamov, 55-chi raqamda Darko Goshkovich, 77 Murod Xolmuhammedov, 70-chi raqamda Quvondiq Ro'ziyev, 10-chi raqam egasi Javohir Sidiqov, 14 Doniyor Hasanov, 19 Suhrob Berdiyev, 7 Jamshid Hasanov, 99 Filip Rayevats. Jamoa bosh murabbiyi Nomon Hasanov ekanligini qadrli futbolchilar juda ham yaxshi bilishadi. Aleksandr Labani Paxtakor darvozasini 12-chi raqam ostida qo'riqlayapti. Vladimir Kozik 29-chi raqamda, jamoa sardori 21-chi raqam ostida Kamoliddin Tojiyev o'ynamoqda. 70 Sherzod Azamov, 3-chi raqamda Hojiakbar Alijonov, 7-chi raqamda Azim Ahmedov o'ynagan edi. Uning o'rniga Akbar Ismatullayev 43-chi daqiqada tushirildi. Azim Ahmedov jarohat olib maydonni tark etganligini ko'rdingiz. Sog'ayib ketishiga tilakdoshmiz. Jamshid Iskandarov 10-chi raqamda o'ynayapti. 77-chi raqamda Tiago Bezerra. Hozir Paxtakorning navbatdagi hujumi, aniqrog'i 2-chi bo'limdagi dastlabki hujumi, zarba yo'llandi, zarba chiroyli yo'llandi, lekin golga tortadigan emasdi. Tiago Bezerra 77, 17 Suhrob Nurullayev, 52 Gidi Kanyuk, 11-chi raqamda Igor Sergeyev hujum chizig'ida o'ynayapti. Shotda Arveladze jamoa bosh murabbiyi ekanini yaxshi bilasiz. Nurali, mana hozir birgalikda sharhlab boryapmiz. Birinchi bo'limda ko'proq e'tibor berganingiz, adashmasam, jamoalarning taktik yondashuviga qaratildi. Kim aqlliroq, kim mana shu uchrashuvda g'alabaga demayman-u, lekin o'yin falsafasi mazmunliroq ko'rinyapti. Paxtakor futbolchilari garchi xavfli vaziyatlarni kam yaratayotgan bo'lsa ham, birgina golga tortadigan vaziyat bo'ldi va undan foydalana olishdi. Lekin o'sha vaziyatlar yaratish, rang-baranglik borasida mehmonlar ustun bu borada. Yodingizda bo'lsa, ilk daqiqalardayoq o'yindan tashqari holat qayd etilib, o'sha hujumchining Rayevatsning urgan goli hisobga olinmagan vaziyatni eslaydigan bo'lsak, qolaversa Merzlyakovning ikki bor chap qanotdan uzatib berilgan vaziyatda hujumchi so'nggi nuqtani qo'yishdi. Adashgan, xato qilgan vaziyatlarni yodga oladigan bo'lsak, xavfli hujumlar tashkil qilish borasida mehmonlar yetakchi, lekin undan foydalanish borasida ular oqsayapti bugun. Mana hozir maydon markazidan yana bir hujum tashkil qilinyapti, lekin himoyachilarga kelganda bu xavf bartaraf etildi. Doniyor Hasanov ozgina qattiqroq o'ynash kerak. Shu to'p raqiblarni aldab o'tyapti. Yo so'nggi zarbani yo'llash kerak edi, yoki yaxshiroq imkoniyat hosil qilgan sheriklarni to'p bilan ta'minlash kerak. Uchrashuv bosh hakamini eslatib o'tamiz. Vadim Agishev, toshkentlik hakam. Unga Nabir Ro'ziyev, u ham Toshkentdan. Bahodir Bahromov, u ham Toshkentdan. Asker Najafaliyev, u ham Toshkentdan. Nazoratchi hakam Igor Mixochin, u ham Toshkentdan. Toshkentning Paxtakor jamoasi ishtirokidagi o'yin bo'lyapti. Paxtakor jamoasi muxlislari o'z suyuklilarini qo'llab-quvvatlashda davom etishmoqda. Birinchi taymdagi maydon egalarining eng asosiy ustunligi bu pressing orqali raqibning hujumga o'tib ketishini uzish bo'ldi. Ya'ni o'sha himoyadan boshlanadigan vaziyatlarda, ya'ni ijodkor o'yinchilarga to'p yetkazib berilishini ta'minlashmadi Paxtakor pressing orqali va mana shu jihat ularda asosiy yutuqlaridan biri bo'lib kelmoqda. Tiago Bezerra hozir hech kim sezmaydigan bir holatda raqibiga nisbatan qo'pol muomala qilib ketdi. Mana hozir takroran ko'rishingiz mumkin. Xo'p, mana to'pni uzatib berayotganda xuddiki to'p uchun kurash, lekin bu endi futbolchilarning qitmirona fe'llarida bor. Lekin hakam ogohlantirdi va yana bir marta qaytariladigan bo'lsa, ehtimol sariq kartochka ko'rsatilishi mumkin. Qo'qon 1912 futbolchilari
tezroq gol urib olishlari kerak. Aks holda Paxtakorning hujumlari baribir xavfliroq tus olayotganini ko'ryapmiz. Paxtakor baribir gol uchun intiladigan bo'lsa, ularning imkoniyati tarkib e'tibori bilan biroz balandroq. Javohir Siddiqov. O qanday harakatlar. Messi bo'lib ketdi hozirgi vaziyatda. Va unga juda yaxshi. Xo'sh, zarba yo'llandi, aniqroq yo'llash kerak edi. Darvozabonning yaqin burchagiga yo'llab ko'rgandi. Quvondiq Ro'ziyev bu vaziyatda to'pni to'xtatmasdan darvoza tomon yo'llashga urinib ko'rgan edi. Umuman olganda to'g'ri qaror, haqiqatan ham to'g'ri qaror, lekin aniqlik borasida sheriklari kabi biz ham e'tiroz yo'llagan bo'lardik. Shotar Veladze ekranlaringizda Nozining Gruziyaning afsonaviy futbolchilaridan biri. Shotar Veladze hamda Nomon Hasanov o'rtasidagi bog'liqlik aynan bir paytda to'p tepishgan. Ular bir paytda milliy terma jamoalari sharafini himoya qilishdi. Ular bir paytda o'z jamoalarda, o'z terma jamoalarda aynan hujumkor yarim himoyachi ampulasida o'ynashgan. Shotar Veladze ba'zi vaziyatlarda hujumchiga ham aylanganini ko'rganmiz. Ajax tarkibida o'ynaganda. Xullas, golni suyadigan. Juda ham yaxshi, nihoyat Qo'qonlik futbolchi quvondi. To'pni jarimachasiga aniqroq yetkazib berish kerak edi. Havodan balandroq to'pni parashyut uslubida hech bo'lmasa uzatib berganida u yerda bor edi. Endi Qo'qon 1912 jamoasi tarkibidagi bosh bilan yaxshi o'ynaydigan futbolchilar to'p uzatilayotgan paytda jarima maydonchasi ichida bo'lmay qolishyapti. Mana shu e'tibor bilan ularning hujumi uzilyapti. Javohir Siddiqov o'zi kirib ketish kerak edi. Boz ustiga bir jihati, bugun Paxtakor markaziy himoyasida o'sha eng bo'ydor bo'lgan futbolchilardan qolaversa ikkinchi qavatda yaxshi kurashadigan o'yinchi Simich yo'q. Shunda foydalanib qolish kerak. Har doim kelavermaydi bugun. Albatta. Ikki futbolchi bir-biri bilan to'qnashdi. Ikkisi ham jarohat olmadi, o'rinlaridan turishdi. Paxtakor jamoasi vakillari to'pni tezlik bilan o'yinga kiritib, hujumni chap qanotga ko'chirishdi. Xo'sh. Paxtakor muxlislari o'z suyuklilarini olqishlashyapti. To'p maydonni tark etmadi. O'q, Dezerraning harakatlariga e'tibor bering. Yaxshi qochib ketayotgan edi, lekin bu vaziyatda yonchisi hakam burchak to'pi deya ishora ko'rsatmoqda. Marko Simichni bizga ekranlarimizda namoyish etishdi. Rejissyorlarga minnatdorchilik bildiramiz. Uning Xolmuhammedovdan qanday o'tib ketmoqda Tiago Dezerra. O'zi 77 raqam egalari o'rtasidagi to'qnashuvga ko'p guvoh bo'lyapmiz ushbu uchrashuvda. Endi bittasi hujumchi, bittasi himoyachi bo'lganidagi shu voqea bo'ladi albatta. Qolaversa qarama-qarshi qanot ampulasi egalari bo'lganidan keyin bunga ko'nikib ham bo'ldik. To'p uzoqlashtirish kerak, ha, lekin bunaqa tarzda emas. Raqib futbolchilariga to'pni uzatib bergandan ko'ra hujum uyushtirgan ma'qulroq. Yaxshi, Qo'qon futbolchilari munosib himoyalanishyapti. Ulardan to'p o'tishi qiyin bo'lyapti. Paxtakor jamoasi vakillari baribir har xil yo'l bilan endi rang-baranglik biroz Paxtakorda kuchaydi. Biroz Paxtakor jamoasi vakillari ana shu hujumlarning turfa xilligini oshirish niyatida qanotlardan markazdan hujum uyushtirishyapti. Jamshid to'pni qanotga qoldirdi. O'zi kirib borsa ham bo'lardi menimcha. Mayli, endi bu uning qarori. E'tibor bering, Bezerra qanotini almashtirib harakat qilmoqda hozir. O'zi chap qanotda harakat qiladigan futbol Rostin Griffitsni ham yodga olib o'tishimiz kerak. Avstraliyalik Liganya ham bugun uchrashuv qaydnomasiga kiritilmagan. Bizdagi ma'lumotlarga ko'ra unda ham biroz jarohat bor. Endi Paxtakor jamoasi bu futbolchilarga tayanib qolmagan-ku, lekin tayanib qoladigan bo'lsa majbur bo'lib shoshib yugurib kelib libosini kiyib o'ynashi ham mumkin. Bu hamma sohada bor kabi futbolda ham kuzatiladi.
Endi baribir zaifga yozilmagandan keyin tabiiyki bo'lmaydi. Hozir tarkibda zaxira futbolchilarni birozdan so'ng e'tiboringizga havola etamiz. Akbar Ismatullayev gina ana shu zaxiradan maydonga tushib, hozir maydonda harakat qilyapti. U ham ehtiyojiy zaxira bo'ldi. Majburiy o'yinga tashqari holat bor edi. Bu yerda bor edi. Haqiqatan ham bu yerda bor edi. Lekin birinchi bo'limning avvalida Paxtakor jamoasi darvozasiga kiritilgan golda ofsayd holati yo'q edi. Mana takroran ko'rishingiz mumkin. Ofsayd bor bu yerda. Ozgina ofsayd bor. Endi yon chiziq hakamlarini ham ayblab bo'lmaydi. Hozir texnologiya futbolga aralashyapti. Mana shu aralashuvdan keyin bunday muammolarga ozgina bo'lsa ham barham berishimiz mumkin bo'ladi. Hasanov. Qo'qon 1912 jamoasini birozdan so'ng Hasanov deb nomlasak ham bo'laveradi. O'zi maydonda ikki nafar Hasanov familiyasiga mansub o'yinchilar bor va uchinchisi ham aftidan maydonga qo'shilishga tayyor turibdi. Bu Muhammad Anas Hasanov edi. Agarda u Hasanovlardan birini almashtirmasa maydonda 3 ta Hasanov harakat qiladi. Qolaversa bosh murabbiy ham bo'lmoq Hasanov, Umar Hasanov. Aytayapman, Qo'qon 1912 jamoasi emas, balki mana shu Sharif bilan atasi ham bo'laveradigan holatga keldi. Mayli, hazil o'z yo'liga, Paxtakor jamoasi vakillarida hozir gol urish uchun yaxshi imkoniyat paydo bo'lishi mumkin, chunki bosh bilan yaxshi o'ynaydigan futbolchilar talaygina topiladi. Zarba yo'llandi, aytmadimmi? Gol urish uchun yaxshi imkoniyat degani, ko'ngil sezaveradi, sezaveradi, bu ko'ngil futbolga kirishib keldi. O! Alea Server Jeparov, Tiago Bezerra hozir golni yo'lladi. Bu yerda bilasizmi, zarba mukammal yo'llanmadi, balki himoyachilar darvozabon to'pning yo'nalishiga to'g'onoq bo'lmaslikning bor imkoniyatini ishga solishdi. Uchrashuv bosh hakami kimgadir sariq kartochka ko'rsatdi. Paxtakor jamoasi vakillari yevropaliklarga o'xshab turib golni nishonlashyapti. Qoyil, mana shunday manzaralarni ham ko'rar ekanmiz, ko'rishimiz kerak. Mana takroran ko'rishimiz mumkin, to'p jarima chizig'iga yetkazib berildi, zarba yo'llandi va Sergeyevning hisobiga yozilishi ham mumkinmi yoki yo'qmi? Bu yerda asosiy ishni aynan 11-chi raqam egasi bajarib bergandek chaman bo'yana takroran. Tekkan tegmaganligini bilmadik. Ko'proq Bazerraga yozilsa kerak. Ha, hisob o'zgardi 2-0. Ana endi Qo'qon jamoasi vakillariga bu gapimizni 2 karra kuchaytirib aytamiz. Yanada qiyin bo'ladi. Afsuski ushbu jamoa vakillari hujumkorlikdan foydalana olishmadi. Foydalanishsa biz o'yin shiddatini hisobga olib turib, ikki jamoa vakillari bundan-da kuchliroq futbol namoyish etishlarini hisobga olib turib, Qo'qon 1912 jamoasi vakillari ham imkoniyatdan foydalanishlari tarafdori edik. Bu yerda hech qanday bir jamoaga muxlislik yoki boshqa nuqtai nazar yo'q. Uchrashuvni boshqarib borayotgan hakam o'yinni davom ettirish mumkinligini ko'rsatmoqda. O'yinni davom ettirish mumkin. Qo'qon 1912 jamoasi vakillari to'p to'xtatildi. Yaxshi, endi bu yerda endi qoida buzildi. 21-chi raqam ostida o'ynayotgan jamoa Sardori Kamoliddin Tojiyev. Vadim Agishev hozir Tojiyevga ogohlantirish, og'zaki ogohlantirish bermoqda. Tushuntiryapti. Qo'pollik ishlatding deyapti menimcha. Ko'ryapsiz. O'ziga yarasha ishoralar bilan Paxtakor jamoasi vakillari o'yinni davom ettirishlari kerak. Shart emas mana shunday hakamga e'tirozlar bildirish. To'pga o'ynagan ekan, shuning uchun Kamoliddin Tojiyev hozirgi vaziyatda ko'p e'tiroz bildirganining sababi shu bo'lib chiqdi. Takroriy lavhada to'pga o'ynagan futbolchiga alam qiladi. Kecha Monako hamda Lyon jamoalari o'rtasidagi uchrashuvda ham xuddi shunday holat vujudga keldi va uchrashuv davomida o'sha alamzada Fikir o'yinning oxirlarida gol urib ketdi. Demak, Qo'qon 1912 futbolchilarida ham ko'ramizmi gol? Murod Xolmuhammedov to'pni jarima maydoniga yetkazib berdi. Xavf hali oxirigacha bartaraf etilgani yo'q va mana endi bartaraf etildi. Demak, Oybek Rustamov o'rniga Muhammad Anas Hasanov maydonga tushirildi. Belgilab qo'yamiz, har ikki jamoa tarkibida bittadan o'zgarish bo'ldi.
Igri Sergeyev jarohat olib Qo'qon 1912 jarima maydonchasi ichida yotibdi, lekin endi e'tibor qaratildi bu vaziyatga. Qani takror lavhada ko'rib olaylikchi. Bu vaziyatda Sergeyevga nima bo'lganini aniqlash biroz mushkul. Yerga tushish jarayonida noqulay tushgan ekan. O'sha oyoq mushaklari lat yegan bo'lsa kerak. Xo'sh, Paxtakor jamoasida ham ikkinchi o'zgarishini ham ko'ramizmi? Sergeyevning bu holatidan shunday xulosa chiqarish mumkin. Yuz ifodasi shunga qarab ketmoqda. O'z navbatida Nomon Hasanov zaxiradagi hakamga o'zining e'tirozlarini bildirib o'tmoqda. Ya'ni maydon egalari o'yin cho'zishga urinib ko'rayotganini ta'kidladi. Biroz avvalgi yuz ifoda umuman uning aksini ifodalamoqda. Hozir Sergeyev maydonga qo'shildi. Hakam ruxsat berdi uning maydonga kirishiga. Mana to'p uchun kurashda faol harakat qilmoqda Igor. Mehmonlar esa qay tarzda hujumni tashkil qilish rejasini tuzib bo'lan ovora Rayvats to'p uchun kurashda qoida buzdi. Va ana endi Labanov to'pni shoshmasdan xotirjamlik bilan raqib jarima maydoniga yetkazib berishga harakat qilib ko'radi. Umuman maydonning ikkinchi yarmiga deylik. Bu esa Paxtakorni qo'llab-quvvatlayotgan fan klub va jamoa ishqibozlari. Qoziq Tiago bilan o'ynamoqda. Orqaroqqa Sergeyev Iskandarovga qoldirildi. Tojiyev hozir biroz qalts o'ynaganida Filip Rayovets to'pni olib qo'yishi mumkin edi, lekin hujum yaxshi davom ettirilmoqda. Kanyuk to'pni chap qanotga Bezerraga yetkazib berdi. Xo'sh, u qanday harakat qiladi? Markazga olisdan yo'llangan zarba esa o'ta noaniq. Iskandarov to'pni to'xtatmasdan darvoza tomon yo'llashga harakat qilib ko'rganda urinish noaniq. Anchagina cholg'u asboblari bilan tashrif buyurishgani ma'lum bo'lyapti Paxtakor jamoasi fan klubi vakillari. Qo'qon 1912 muxlislari biroz g'amgin holatda uchrashuvni kuzatishyapti. Lekin tan olaman, bugungi uchrashuvda ular juda ham mag'lubiyatga haqli emas. Ularning o'yini, ayniqsa birinchi bo'limdagi o'yin menga juda ham yoqdi va jamoa yanada shakllanib boradigan bo'lsa har qanday klubga, Oliy ligadagi har qanday klubga yetarlicha tashvish tug'dirishlari mumkin. Boya ijtimoiy tarmoqda yana sport telekanalida namoyish etilayotgan Paxtakor hamda Qo'qon 1912 o'rtasidagi uchrashuv to'g'ridan to'g'ri efirga uzatilayotgani haqidagi ma'lumot tarqatilgandan so'ng ba'zilar e'tiroz bildirgandi. Parallel ravishda Manchester United Liverpool maydonida bahs olib boradi. Bu uchrashuvlar o'rtasidagi tafovut katta-ku degan mazmundagi e'tiroz bo'lgandi. Ichimda kulib qo'ygandim. Balkim bu uchrashuv qiziqarli kechar deb. Haqiqatan ham Liverpool hamda Man United jamoalari o'rtasidagi uchrashuvda durang natija qayd etilyapti. O'yin tugab boryapti. Hakam tomonidan qo'shib berilgan daqiqalar ham o'tib bo'ldi. Va qizig'i o'sha onlaynda o'qib boryapman hozir. Jiddiy bir xavfli vaziyat ikkinchi bo'limda biron marta
amalga oshirilmagan. Shundan ham bilib olsa bo'ladi, o'yin tugadi, 0-0 hisob qayd etildi. O'zimizning oliy ligamizdan qolmaylik. O'zimizning Paxtakor hamda o'zimizning Qo'qon 1912 jamoalardan qolmaylik. Demak, mana shu uchrashuvni diqqat bilan tomosha qilar ekanmiz. Qo'qon futbolchilarining taktik joylashuviga e'tibor qaratishingizni so'rardim. Ular rang-baranglikni yana boshlashdi, oshirishdi. Qanday o'sha maydon markazidan tez chiqib ketishning ustunini qo'llashni juda ham suyishini isbotlayapti jamoa bosh murabbiyi Momon Hasanov. Boyagi Hasanov tushmadi, Nurali? Tushdi. Tushdimi? E'tibor beramanmi? Mana bu onlayn o'xtirgandim. Demak, 4 ta Hasanov. 59-daqiqada Oybek Rustamov o'rniga tushirilgan. Oybek Rustamov birinchi bo'limda anchagina hujumlarda qatnashayotgan edi. Himoyachi bo'lishiga qaramasdan o'zi zamonaviy futbolda aynan baquvvat himoyachilar hujumchilarga juda ko'p holatlarda yordam berishadi. Bazzerra, bugun Bazzerra ko'proq foydali o'yin ko'rsatyapti, orqaga qaytyapti. Ayniqsa qanotdan Mirzakov bilan, kechirasiz. 29-ligi Vladimir Kozik bilan bo'layotgan o'yinlarda yaxshi tandem ekanligini isbotlayapti. Jamshid Iskandarov bilan ham ushbu futbolchi yaxshi chiqisha olishi endi oldindan ma'lum. O'yin qoidasi buzildi, ochiqcha buzildi va e'tiroz bildirishning o'rni yo'q, to'pni qaytarib berish kerak. Qiziq futbolchilar. O'zlari qo'pollik ishlatishadi va to'pni olib qo'yishadi. Iloji bo'lsa qaytarishmasa. Bu asabiy holat bo'lsa kerak, o'sha paytdagi futbolchining ruhiy holati bilan bog'liq jihatlar. Futbol o'ynaganmiz, maydonda jamoa yutib turgan bo'lsa, yutqazib turgan paytda holatlar biroz farqli bo'ladi. Ofsayd holati qayd etilyapti. Endi yon chiziq hakamiga ko'proq bu ko'rib turgan jihat edi. Shotar Veladze ham o'rnidan turib oldi. Zakiradagi hakam ham endi Arveladzega e'tiroz bildirmoqda. O'sha belgilangan chiziqdan chiqib ketmagan ko'yi asablarini umuman o'zini bosib olgan holda kuzatishni talab qilmoqda bosh murabbiydan. Endi bosh murabbiylar ayniqsa Arveladze kabi hissiyotga moliroq murabbiy bo'lgandan keyin bu narsani so'rash biroz mayli so'rashku o'z yo'liga lekin amalda qo'llashni talab qilish bu qiyin narsa. To'g'ri, Shotar Veladze gruziyalik va Kafkaz o'g'loni, lekin biz uning matbuot anjumanlarida o'zini boshqarishidan va Yevropada juda ko'p yurganligidan, umrining asosiy qismi Yevropada o'tganligi uchun unda ana shu kafkazlik yigitning o'ziga xos mentaliteti bilan birgalikda yevropacha bosiqlik, gentlemanlik jihatlarini ham ko'ryapmiz. Intervyularda, jurnalistlar bilan suhbatlarda u haqiqatan ham murabbiy, bugungi kundagi zamonaviy murabbiylar qanday muomala qilishsa, o'sha san'atni ijro etib beryapti. 94-chi yillardan keyin u xususan Gollandiyada ko'p yurgan, Gollandiyada futbolchilik faoliyatini davom ettirgan, so'ngra murabbiylik masalasida ham keyinchalik Konyaspor'da, Turkiyada ochiqgina faoliyat olib bordi. Xullas, yarim yevropalik, yarim kafkazlik Shotar Veladze bugun Paxtakor jamoasining bosh murabbiy sifatida faoliyatini davom ettiryapti va u kelgandan keyin Paxtakorning o'yini kuchaydi baribir. Navbahor bilan bo'lgan uchrashuvni hisobga olmaydigan bo'lsak, Navbahor bilan bo'lgan uchrashuvda ham Paxtakor o'zi yomon o'ynamadi, lekin Navbahor yaxshiroq o'ynadi. Shuning hisobiga g'alaba qozonib ketdi. Ha, bu qanotdagi hakamning menimcha ikkinchi bor jiddiy qo'pol xatoga yo'l qo'yishi ofsaydni aniqlash borasida. Asosiy vaqt yakunlanishiga 20 daqiqadan biroz ko'proq vaqt bor. Mening nazarimda Paxtakorning kiritgan ikkinchi goli uchrashuv tempini ancha tushirib yubordi. Endi butkul desak mubolag'a qilgan bo'lardim. Bizda o'zgarish bor. Quvondiq Ro'ziyev o'rniga Jalil Kimsanov maydonga tushirilgan. Bu safar Hasanov emas. Lekin qofiya e'tibori bilan Kimsanov
o'yinchiga mos keladi. U uchrashuvni ancha tajribali o'yinchining o'rniga davom ettirishidan xulosa qiladigan bo'lsak, kuchaytirish kerak. Agar kuchaytirmasa, uning maydonga tushgandan naf yo'q. Umid qilamiz, kuchaytirib qoladi. Hali o'yin tugashiga vaqt bor, 20 daqiqadan ziyodroq vaqt bor. Hakam tomonidan 1-2 daqiqa qo'shib berilsa kerak. O'yin foydasi buzilmadi. Rayeva hozirgi Qanday zarba? O'yindan tashqari holat bor. Ofsayd bor, ofsayd bor. Ortiqcha olqishlashning hojati yo'q. Zarba yaxshi bo'lgandi. Zarbaga olqish bersa arziydigan holat bo'ldi. O'zimizning Sergeyev esa ofsayd holatiga tushib qolganligi qayd etildi. Sergeyev emas, balki 77-chi raqam egasi. Abazar o'yindan tashqari holatda. Gol urgan futbolchi o'yindan tashqari holatda. O'zi Tiago'ning o'yin uslubiga albatta qoyil qolmasdan iloji yo'q. Biroz avval tandemdagi harakatlari haqida ham aytib o'tdingiz. Qolaversa uning qanotlarni almashtirib, o'sha himoyachilarni chalg'itish borasida ham sa'y harakatlari. Ba'zida Eden Hazard uslubini ham ko'rishimiz mumkin. Ya'ni qanotdan raqibini aldab markazga yaqinlashib kelib, markazroqdan zarba beradigan holatni ham ko'ramiz. Hozir bu haqida keyinroq Qo'qon 1-9 jamoasining hujumini ko'rib olaylik. Bu vaziyatda esa hujum ancha bartaraf etib ulgurildi. Kimsanov yaxshi kirishib ketishga harakat qilib ko'rmoqda. Hujumda sheriklariga yordam berishga harakat qilib ko'rgan edi, lekin bu harakatlar o'zini oqlagan yo'q. Aydamda va mehmonlardan biri jarohat olib maydon markazida yotibdi. Aniqlik kiritib olaylik. O'zi Qo'qon jamoasida jarohat sabab Darko shekilli. Ha. Jarohat sabab ikki o'yinchi bahsni o'tkazib yubormoqda. Ellik beshinchi raqam ostidagi Darko Gochkovich. Agar Gochkovich ham hozir almashtiriladigan bo'lsa, mehmonlarda qolgan vaqt davomida biror bir o'yinchini o'zgartirish, almashtirish imkoniyati qolmaydi. Yo'q, menimcha Gochkovich bahsni davom ettira olsa kerak. Tibbiy yordamning ikkinchi qismi maydon markazi maydondan chetda ko'rsatilishi talab qilinmoqda bosh hakam tomonidan. Muxlislar bugun ancha faol. Paxtakor Toshkent deb olqishlayotgan futbol muxlislarining kayfiyati yaxshi. Chunki ularning jamoasi g'alaba qozonib turnir jadvalidagi mavqeini yanada yaxshilab olyapti. Bunyodkorning durangi hozir Paxtakor jamoasiga qo'l kelmoqda. Bunyodkor ham Mirjalol Qosimov tashrifidan so'ng yaxshi tomonga o'zgardi. Shota Arveladze bilan Paxtakor qanchalik o'zgargan bo'lsa, Qosimov bilan Bunyodkor shu qadar o'zgardi deb bemalol ayta olamiz. Ikkinchi davrada Qo'qon 1912 futbolchilari biroz o'yinni, ba'zi o'yinlarda mag'lubiyatga uchrashdi, xususan o'sha Metallurg bilan kechgan uchrashuvda, boshqa o'yinlarda oxirgi 10 ta uchrashuvdan 3-tasida g'alaba qozongan ekanlar. Mana shunday xulosa qiladigan bo'lsak, muhim o'yinlarni boy berib qo'yishdi. Ayniqsa o'z maydonlarida Muborakning Mash'al jamoasiga 204 hisobda imkoniyatni boy berishgani muxlislarning keskin e'tirozlariga sabab bo'lgan. Mehmonlarning pressingi hozircha samara berayotgani yo'q. O'ng qanotdan maydon egalari yana hujum tashkil etish harakatida.
Kalyuk topni qarama-qarshi qanotga yetkazib berdi. Tiago Bezerra jarma maydoniga yorib kirish borasida bir qator fikrlarni ilgari surmoqda, lekin markazdan hujumni davom ettirishni lozim topdi. Kalyukning olis masofadan bergan zarbasi darvoza ustunidan, to'sinidan biroz balanddan ketdi. Yaxshi ochilgan ekan. Jiddi chap oyog'iga yo'lladi zarbani. Chapaqay futbolchilarining zarbasi jahon futbolida sinalgan tajriba, o'naqaylarga qaraganda xavfliroq bo'ladi. Qattiqroq emas, balki xavfliroq bo'ladi. Chunki o'zi boksda ham kuzatilgan chapaqay bokschining zarbasini anglab olish biroz qiyinroq bo'ladi. Baribir inson fitrati ko'proq o'ng tomonga tortib ketish e'tibori bilan, o'ng tomonga moyilroqligi e'tibori bilan chapdan keladigan zarbalarga qiynaladi. Va aynan bugungi kunda jahon futbolida chap oyoqda o'ynayotgan futbolchilarning urayotgan gollari o'ng oyoqda urayotgan gollardan ko'ra zavqliroq, chiroyliroq ekanini, aniqroq ekanini bilasiz. Paxtakor yana bosim tashkil qilmoqda. Sherzod Azamov. Ana endi Azamov ham sekin asta hujumga otlanib ko'rishga harakat qilib ko'rdi. Bugungi bellashuvda adashmasam birinchi marta ko'rdim ushbu markaziy himoyachining hujumga qo'shilayotganini. O'zi unga bildirilgan ishonchni yaxshi, a'lo darajada bajaryapti desak, qaysidir ma'noda adashmagan bo'lsa kerak, Simishning yo'qligini bildirmayapti bugun Azamov va Tojiyev juftligi. Bazerra yana raqiblarini aldash bilan ovora, biroq bu uzatib berilgan to'p Aziz Ashurov qo'liga tushdi. Paxtakorning bosimi hozir himoyachilarga ancha qiyinchilik tug'diryapti. Mehmonlar o'ng qanotdan hujum tashkil qilib ko'rishmoqchi, u hujum esa boshqacha soladi endi. Javohir Siddiqov to'pni o'zi saqlab qolishga harakat qildi. Kimsanov, Rayvats. Rayvatsning o'zi hech narsa qila olmaydi. Unga hozir ochilishda sheriklari qo'llab quvvatlashmadi va ikki nafar raqib qurshovida qolgan Filip natijada to'pni oldirib qo'ydi. Didi Kanyuk hozir Xolmuhammedovdan to'pni olib qo'ygan edi, lekin Murodjon xatosini to'g'irlab vaziyatni bartaraf etdi. Murod Xolmuhammedov hamda Paxtakor jamoasining sardori Kamoliddin Tojiyevning o'yin uslublari bir-birlariga juda ham o'xshab ketishi, tajribali ekanliklari, ishonch bilan harakat qilishlari sezilib turibdi. To'pga yetib borishning imkoniyati bor, nihoyat. Yo'q. Hozir to'pni oddiygina qochirib qilish qanday muammoga duch kelmoqda? Hasanovlardan biri edi, darvoqa. Jamshid Hasanov edi. 7-chi raqam egasi. Yo'q, 79-chi raqamda o'ynayotgan. Adashmasam bu Jalil Kimsanov. Ha, Jalil Kimsanov. Maydonga tushgandan keyin o'zi aktivligini, o'z faolligini oshiryapti. Lekin aniqroq yetkazib berish kerak. Bosh bilan endi 2-chi qavatda Paxtakorga gol urish juda ham qiyin, chunki himoyachilar bo'ydor. Himoyachilar ancha bunday paytda nima qilishni biladigan futbolchilar, tajribali futbolchilar. Aynan Javohir Siddiqovdan foydalanib, markazdan ko'proq hujum uyushtirishni taklif qilgan bo'lardi. Hozir qiynamda shuncha futbolchi sariq libosda o'z jarimalari ichlariga yetib kelishgan. Sergeyev Bezerra bilan tandemda hujumni rivojlantirmoqda. Bezerra esa o'yin qanotiga yetkazib berdi. Biroz orqaroqdan hujumni tashkil qilmoqda endi maydon egalari. Tojiyev qanday harakat qilmoqda? Qoyil va so'nggi zarbani berishda hozir futbolchi biroz oqsadi.
Asosiy vaqt yakunlanishiga 10 daqiqa qoldi. Taxminan 3 daqiqa qo'shib bersa kerak Vadim Magishev. E'tibor bering, Komoldin Tojiyevning raqiblarini qanday aldab o'tib ketayotganiga. Ochig'i biz ham sog'inib qolgandik undan mana shunday harakatlarni. Endi hisob ham biroz erkinroq bo'lganidan keyin biroz avval ko'rdik Azamovni hujumga o'tib ko'rganini, ana endi Komoliddin Tojiyev ham o'z omadini oldingi chiziqda sinab ko'rishga harakat qilib ko'rdi. Maydon egalari maydon markazida qoida buzishdi. Murodxon Muhammedov esa jarima zarbasini amalga oshirib, jamoasining navbatdagi hujumini tashkil qilishga harakat qilib ko'radi endi sheriklari bilan. Qoida buzish borasida ustunlik, umuman ustunlik demaylik, farqga e'tibor qarating, 16-ga 7. Mana bu 17-si. 17-ga 7. Muhammad Anas Hasanov yaxshi taassurot qoldiryapti bizda. Zaxiradan maydonga qo'shilgan bo'lsa ham yomon qo'shilib ketmadi va hozirgi vaziyatda so'nggi nuqtani qo'yishda biz shoshilib qolishdi mehmon hujumchilari. Rayvats hozir ikkilanib qoldi. Ya'ni birinchi ikkilanishi o'yindan tashqari holat bormi, o'yindan tashqari holati qolib ketishi mumkin degan, ikkinchisi esa sherigimning o'zi zarba bersa kerak degan ikkita xayol bilan nima qilishini bilmay qoldi. Bizda esa uchrashuvdagi birinchi golni urgan Suhrob Nurullayev zaxiraga olinmoqda, uning o'rniga 22 raqamda Jasur Yaxshiboyev uchrashuvni davom ettiradi. Mana o'sha vaziyat 19 daqiqada Vazirraning sa'y harakatlari bilan zarba berilgan va qaytgan to'pga Suhrob Nurullayev bemalol hech qanday qarshiliksiz ko'ngildagidek zarba yo'llab hisobni ochgan holat. Uchrashuvning oxirlarida odatda jismoniy tomondan yetuk jamoalar g'alaba qozonib ketishadi. Ko'ramiz, Qo'qon 1912 futbolchilarida ana shunday jismoniyat yetukligi bormi yoki yo'qmi. Javohir Siddiqov o'zining himoyachilariga, sheriklariga yordamga yetib kelishga majbur bo'lyapti. Chunki ko'ryapsiz, maydon markazida unga nisbatan ancha jiddiy munosabatda bo'lishyapti. Hozir ochilyapti, juda ko'p holatlarda to'p so'rayapti, lekin 5-chi raqam egasi Paxtakorning zaxiradan maydonga turilgan futbolchi Akbar Ismatullayev umuman muntazam o'ynayapti. Unga qarshilik ko'rsatyapti, o'zi 2-10 raqamli futbolchiga nisbatan mana shunday munosabatda bo'linmasa, ular haddan tashqari erkinlikka o'rganib qolishadi va kerakli paytda bundan foydalanishlari mumkin. Ko'ramiz endi qolgan daqiqalarda Paxtakor jamoasi vakillarida o'yindan tashqari holat bor. Ha, afsuski bor bu yerda. Bor edi. Takroran ham ko'rsatishadi. Birozdan so'ng Filip Rayevats ofsayd holatiga tushib qolgan edi. Ammana Sherzod Azamov so'nggi o'yindan tashqari holat tashkil qilishda o'zi uchun yaxshi harakat qilgan ekan, o'zi va jamoasi uchun. Ofsaydlar borasida tenglik 4-4. Qo'qon 1912 jamoasi o'z tarixida bir marta Paxtakor stadionidan g'alaba bilan qaytgan. Bu hozir mana bu hujumni yakunlanishiga yakunlanishi e'tiborimizni biroz tortgan edi. 1994 yili
23 yil avval mana shu stadiondan Qo'qonliklar 3 ochko bilan qaytishgan edi. Mana shundan keyin Paxtakor stadionida g'alaba qozonish Qo'qonliklarga nasib etgani yo'q. Javohir Siddiqov haqiqatan ham joy tanlashda ham xatoga yo'l qo'ymayapti. Kichkina bo'lishiga qaramasdan zarba yo'llandi va ozgina qoldi. Yomon zarba yo'llanmadi qadrli futbol ishqibozlari. Uchrashuvning oxirlarida Qo'qon 1912 futbolchilari hech bo'lmasa hisobni qisqartirish lozimligini anglab yetishdi. Mana ko'ryapsiz, himoyachilar xavfni bartaraf etgandek bo'lishdi. Ammo zarbaga yaxshi imkoniyat paydo bo'lib qoldi. Hisob 2-0. Paxtakor jamoasi turnir jadvalidagi mavqeini ancha yaxshilab olyapti. Boya aytib o'tdik, qadrli futbol ishqibozlari, Paxtakorning bugungi uchrashuvdagi g'alabasi va Bunyodkorning durang natijasi turnir jadvalidagi holatni anchayin o'zgartirib yuboryapti. Metallurg, Bekobod hamda Bunyodkor jamoalari o'rtasidagi uchrashuv. To'g'ri, Metallurg bilan ba'zan lider jamoalar ham, yetakchi jamoalar ham qiynalib o'ynashadi. Jamoasi anchayin chayir yigitlardan tashkil topgan va istalgan jamoaga tushunishni qidiradigan Bekobod jamoasi hozirda turnir jadvalining o'zgarishiga sabab bo'luvchi natijani qayd etishdi. Paxtakorning hujumi juda yaxshi qattiq harakatlar va uchrashuv bosh hakami vaziyat sodir bo'lgan joyning oldida bo'lgani uchun o'z hushtagini chalishga majbur bo'ldi. Uchinchi raqam egasi Paxtakor jamoasi tarkibidagi Hojiakbar Alijonov, ko'rdingiz, o'z driblingini namoyish etayotganda himoyachilar to'xtatib qolishdi. 87-chi daqiqa o'tib boryapti. Bugun Sport telekanali orqali e'tiboringizga juda ko'p futbol o'yinlari, futbol ko'rsatuvlarini taqdim etmoqdamiz. Barchasiga ulgurishga harakat qilyapmiz albatta. Birozdan so'ng Yevropada futbol shousi bo'ladi. To'p jarima darvozaga yo'llandi, lekin bu yerda darvozabonga hech qanday qiyinchilik tug'ilmadi. Maydon egalarida hisobni biroz bo'lsa-da qisqartirish uchun so'nggi imkoniyatlardan biri bo'lsa ajab emas. Hozir Qo'qonliklar har qachongidan ko'ra ko'proq o'yinchilari bilan jarima maydoniga yetib kelgan bo'lsalar, maydon egalari menimcha bellashuv davomida ilk bor chuqur himoyaga qaytib kelishdi. Xavf oxirigacha bartaraf etilganicha yo'q va mana bunday to'p uzatilishi ochig'i juda ham unik va ancha saviyasiz bo'ldi. Balki yaxshi hujum, yaxshi taktika o'ylangandir, lekin ijro o'ta darajada past baholanadi bunday vaziyatlarda. Qo'qon 1912 jamoasida o'sha ularning asosiy qurollaridan biri hujumchini darvozabon bilan yakkama-yakka vaziyatga chiqarib yuborish. Bu holat hozirgi vaziyatda ham kuzatilgan edi, lekin keling bu haqida keyinroq. Paxtakorning hujumi va maydon markaz jarima maydon markazidan berilgan zarba himoyachilarga tegib qaytdi. Akbar Ismatullayev esa to'pni sheriklariga, markaziy himoya vakillariga yetkazib bergan edi va pressing hozir
Nomon Hasanov shogirdlari tomonidan amalga oshirilmoqda. Paxtakorning navbatdagi hujumi tashkil etilmoqda. Yana chap qanotga yetkazib berildi. Bu yerda Kozik va Tiago Bezerraga faollik yuklanadi. Maydon markaziga markazroq ko'chishdi endi hujum. Kanyuk to'pni saqlab qolmoqda. Olisdan yo'llagan zarbasi esa hozir Ashurovga u qadar katta qiyinchilik tug'dirgani yo'q. 3 daqiqa qo'shib berildi hakam tomonidan. 3 daqiqa ichida Qo'qon futbolchilari, Qo'qonlik futbolchilar hech bo'lmasa hisobni qisqartirish uchun urinib ko'rishlari shart. Qo'qondan juda ko'p muxlislar tashrif buyurganliklarini boya aytib o'tdik. Sariq kartochka ko'rsatilishi kerak bu yerda menimcha, lekin sariq libosli futbolchilarga sariq kartochka ko'rsatilmadi. Chunki qo'pol munosabatda bo'ldi Kamoliddin Tojiyev. Ha, bu munosabat ham mayli, lekin oyoqqa qasddan. Ha, mana shu harakat uchun sariq ko'rsatsa menimcha arzirdi. Oxirgi hujumlardan biri bo'lish mumkin. Yo'q, endi 3 daqiqa ichida 2 daqiqa bor yana. Imkoniyat bor Paxtakor jamoasi darvozasiga to'p kiritish uchun. Menimcha Vadim Agishev bahsda hech kimga sariq kartochka ko'rsatish niyatida emas, mana shu prinsipiga sodiq qolishga harakat qilib ko'rmoqda. Xolmuhammedovning jarima maydoniga uzatib berilgan to'p oshirishi birinchi tempda bartaraf etildi. Hozir hujumning davomini ko'ramiz. Maydon markazida jarima maydon markazidan tashkil qilinayotgan hujum. O'yin qanotda Kimsanov, Hasanov endi to'p uchun kurashda raqibga imkoniyatni boy berdi va Kozik himoyadan chiqib ketishga urinib ko'rayotgan edi. Qaytgan to'p uchun kurashda hozir qo'qonliklar yaxshi harakat qilishyapti. Va mana bu vaziyatda adashmasam Jo'xir Siddiqov jarohat olib maydonda cho'kkalagancha holatga tushgan edi, lekin sheriklari himoyaga muhtoj, shuning uchun ham tikka turib maydonni darvozabon yaxshi to'pni hozir qaytardi va uzoqroqqa qaytarib yubordi yon tomoniga. Aks holda yaxshi imkoniyat hosil qilgan Sergeyev bo'sh qolgan darvozaga to'pni joylashi mumkin edi va qizig'i o'sha paytda o'yindan tashqari holatda bo'lmasdi. Oxirgi hujum menimcha agarda ulgurishsa shuni boshqarib borayotgan hakamning qo'shib bergan daqiqalari o'z poyoniga yetyapti. Hozirgi zamon fe'lida ishlataylik, hali yetmadi. Mana Labanov ekranlaringizda. Bugun biz sizlar bilan birgalikda anchagina murosasiz va keskin kurashlarga bo'lgan, taktik kurashlarga boy bo'lgan bahsning guvohi bo'ldik. Mening e'tiborimni tortgan bir jihati biror bir o'yinchiga sariq kartochka ko'rsatilmadi bugun. Albatta, hakamga qoyil. Lekin endi bu bir tomondan to'g'ri prinsip, ya'ni o'yinni buzib qo'ymaslik, ammo ikkinchi tomondan qo'pollik munosib jazolanishi kerak ba'zi holatlarda. Demak, Paxtakor jamoasi 2-0 hisobda ishonchli g'alabani qo'lga kiritdi va turnir jadvalida Bunyodkordan oldingi 3-chi o'ringa ko'tarilib oldi. Ushbu jamoa muxlislarini tabriklaymiz. Mana